Hurmatli kanalımız obunachilari, bugun men sizning e'tiboringizga 2022-yil yanvar oyida omadli bo'ladigan burch belgilari haqida aytib o'taman. Yangi yil kim uchun baxtli va yorqin boshlanadi? Bilmoqchimisiz? Unda boshladik. Yangi yilning boshlanishi an'anaviy ravishda yangi hayot boshlashga urinish uchun ajoyib bahonadir. Albatta, deyarli hech kim hayotni birdaniga tubdan o'zgartira olmaydi. Lekin shunga qaramay hayotning barcha sohalarini yaxshilashga va o'tmishdagi barcha yomon narsalarni qoldirishga harakat qilish ajoyib sababdir. Aytgancha, burjning ba'zi belgilari uchun yanvar oyida yangi baxtli sayohatni boshlash osonroq bo'ladi va biz 2022-yilning 1-oyida samoviy jismlar kimga yordam berishi haqida aytib o'taman. Tog' echkisi. Venera hali ham tog' echkisi burjida yuradi. Ya'ni bu burj vakillari kamida 2 sohada muvaffaqiyatga erishadilar. Sevgida va pulda. Yangi taomlarni sinab ko'ring, do'stlaringizning kutilmagan takliflariga rozi bo'ling. G'ayrioddiy sevimli mashg'ulotlar bilan shug'ullaning va siz ham yangi munosabatlar girdobida bemalol sho'ng'ishingiz mumkin. Qisqichbaqa burji. Yanvar oyida qisqichbaqa burjlari o'z atrofdagilarga yangicha qarashlari mumkin bo'ladi. Siz uzoq deb hisoblay boshlagan odamlar to'satdan o'zlarini juda ijobiy ko'rsatishadi va xoinlar va hasadgo'ylar nihoyat o'zlarining haqiqiy yuzlarini ko'rsatadilar. Qishning 1-oyining tarmoq vaqti sifatida ko'rib chiqing. O'z-o'zidan o'tib ketgan munosabatlar tugaydi va kuchli va chuqur aloqalar yanada mustahkam va ishonchli bo'ladi. Yanvar oyida siz ko'plab do'stlar bilan yaqinlashasiz va turmush o'rtog'ingiz bilan ishqiy munosabatlaringizni keyingi bosqichga olib chiqish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ehtimol birga yashashni boshlash vaqti keldi. Chayon burji. Yanvar oyida chayon burjilari o'zlarini jahon miqyosidagi mashhurlar kabi his qilishadi. Sovg'alar, qiziqarli takliflar olishlari va ehtimol hatto sevgi izohlarini eshitishlari mumkin. Asosiysi yulduz bo'lmaslik va bu davrni mag'rurlik bilan o'tkazishdir. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.